Hammaga assalomu alaykum. Ko'rib turgan yeringiz bu sotiladigan yer. 8 sotikdan ziyod yer sotilyapti. Yenini 12 metr. Arqayanda mana shunday yerlardan bor. Mana shu yer avval ko'l bo'lgan, so'ngdan uni ustidan to'prog'ini yoyib, shunday yerdan foydalansangiz, yeksangiz hamma narsa ko'karadi. To'rinda chuqanoq bor, rash deyiladi. Ulam ko'l yetsangizlar ham bo'ladi, xalasangizlar ko'm tashab yer yetsangizlar ham bo'ladi. Tashi bor, avval bu yerda joyning betoni bo'lgan, buni buzib tashab turib, Shukur akamizning o'zi bu yoqqa o'zlari imorat savotir. Alloh quvvat bersin. Endi bu joyning hozir qurilish to'xtab qolgan sababi moliyaviy jihatdan pul yo'q bo'lgani sababli yerning yarmini sotishga majbur bo'lyapti ekan akamiz. Pulni shu remontni bitirib, qishgacha shu uyga kirib olish maqsadi. Chunki bu yoqda eski uy bor. Bu eski uyni juda ta'mirtalab, uni qishda временный etib qurgan, bu yerda ozroq garaji, arabetan mo'r chiqib turgan yeri, bir xonali uy etib qurib olganlar akamiz. Xullas, pulga muhtoj bo'lib turibdi, srochniy sotiladi. Bahasına keladigan bo'lsak 70 million so'm deb turibdi, kelishimi bor. Ustunda shitir kelishib olib ketsangsizlar bo'ladi.